rahmat bilan tanishtirishga. Ko'ramiz, davom etamiz. Qattiqroq rahmat e'tiboringizga, qo'llab-quvvatga, quvvatlaganingiz uchun. Faqat yetib. Kartiyo bo'lsa mana. Keyingi mashinani ko'rsatsin. Daryoda bitta maluchnik ko'rdim, uni ham hozir so'raymiz. Kim yurgan ekan? O'zingiz bu tushundingizmi? Keyingi safar mali buni videosi bo'ladi lekin. Keyingi mashinamizni ko'rib turibsizlar gazlari bilan. Qop-qora rangi. Mashinaning orqasini ham bitta ko'rsatsangiz, chunki orqasida hamma epikalarda har xil fara bo'ladi. O'shaning uchun o'zi ham palon pul turadi, biladi. Sroki bormi hali ancha? Hop, krilon tepasida petlo bor ekan, bitta mashina ko'rsataman. Orqasida diod faralar, bu fara qimmat turadi. Hop, mana bu epika sotilgan 8500 ga, 2010 yil 138 000 yurgan, kraskasi yo'q. Assalomu alaykum. Ha, tushunganingizda bugun epikalarning videosi bo'ladi. Xudo xolisi. Epikalar allaqachon olishim kerak edi aslida. Lekin ayrim bir sabablarga ko'ra. Chunki epikalarga ko'p vaqt ketadi. Epikalarning bitta qatori yo'q. Mana mana bitta Captiva'lar bo'lsa, misol bir qator, bir pastda bo'ladi. Amaliy bularni ham top, mana shu atrofdan topsa bo'ladi. Ina markalarni. Lekin epikalarni yeminda bozordan har qayoqdan qidirib yurish kerak. O'shaning uchun hech bunga hafsala qilish qiyin bo'ldi, lekin endi mana bugun xudo xolisi bozorga kelgan, sotuvga kelgan hamma epikalarni videosi narxi navosi bilan narx navosi bilan tanishtirishga. Ko'ramiz, davom etamiz. Kattakon rahmat e'tiboringizga, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Hop, keyingi epikamiz muomila zo'r bo'ldi. Xolisiz telefon nomer kerak emas, xolisiz mashina nomerini olmayman. Qarich hamma shartingizga roziman, faqat mashina narxini bilan anaqasini aytsanglar bo'ldi, to'g'rimi? Yili necha oka? 2011 yil kraskasi bormi? Mashkrilodi bo'lsa. Mashkrilodi petnosi bor ekan. 180 000. 180 000 yurgan. Benzinmi, gaz pas qo'yilmagan? Narxi? Narxini 10 000 so'rayapmiz, kelishtirib. Avtomat korobka lyukli, eng oxirgi pozitsiya. 10 000 so'rayotganlar kelib, kelishtirib berar ekanlar. Hammasini so'radim, menimcha narx qoldi. Telefon nomer. Berasizmi telefon? 90li. Telefonlari 90li. 005 75 55. 90li 005 75 55. Bo'ldi, aka, rahmat. Faqat epika. Captiva bo'lsa mana. Keyingi keng safarga. Mashinani ko'rsatdim. Naryoda bitta maluchnik ko'rdim, uni ham hozir bitta so'raymiz. Xo'p, bizda keyingi mashinamiz Malibu bo'lib qoldi. Nezapni bo'lib qoldi Malibu. Malibu prosta bizda ideal i ham Malibu 2 bo'lganligi uchun bo'ldi. Oka, yili probegi 2018. 2018 4000 probeg. 4000 yurilgan mashina narxi. Narxi 26.5 26.5 2 to'rligimi bu? 2 to'rligi mana mana. Motor bitta ko'rsatamiz. 2 to'r. Mana mashina yangi 4000 yurilgan mashina qanaqa bo'lishi mumkin sizlarga? Bitta ko'rsataman. Ichini. Mashina juda ham yaxshi holatda, lyuklari bor buni. Tepasida qog'oz borligi uchun lyuk ko'rinmagan. Mashinaning holati juda ham ideal. Okey, bu narxi ne ettiz? Bo'lishi. Bo'lishi? Bo'lishi 26 yarim. 26 yarim. 26 yarim bo'lishi. Bo'lishi. Telefon nomeringiz? 99li. 99li. 797. 797. 09. 09. 08. 09-08. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Malibu so'raganlarga. Okey, buni variant, variantiga ham qo'yamiz. Faqat narxi. Faqat narxi ekan. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Rahmat, okey. Hop, keyingi epikamizni oppoq ko'rib turganingizda 11 yil 57 000 yurgan ekan. Videoni orasida bitta dona Malibu ko'rib qolgan bo'lsangiz, hayron bo'lmanglar, chunki o'zingiz tushundingizlar menimcha. Oka, keyingi safar Malibuni videosi bo'ladi lekin. Mashina shundoq bilindi, qarochi umuman menimcha qiynalmagan mashina ekan. 50 Ha, shunga bilinib turibdi o'zi. Mashina umuman qiynalmagan mashina. Ya'ni bilin, kraska ham yo'q. Tak, 57 000 yurgan ekan, kraskasi yo'q ekan, gaz pas qo'yilmagan. Bunga narxi nech bu? 11.5. 11.5 ga kelish. Bozor narx qildimi? Bugun palonsini beraman dedim. Ha, endi chiqdimi? 11.5. Nech pul bo'lish? 10 000 bo'ladi.
Gaplashinglar de, telefonni gaplashib. Bo'ladi. Telefon nomer 98 li 101 3077. Mashinaning orqasini ham bitta ko'rsatdingiz, chunki orqasida hamma epikalarda har xil fara bo'ladi. O'shaning usini o'zi ham palon pul turadi, bo'ladi. Mana mana qanday fara degan. Mana. Bo'ldi ukam, rahmat. Mashinaning hamcha hamma yog'ini ko'rdinglar. Davom etilik, keyingi mashinalarga o'tilik. Keyingi epikalarga. Avtomatmi? Keyingi mashinamizda ko'rib turibsizlar gazlari bilan. Qop-qora rangi. Full pozitsiyada o'tdi. Bu degani avtomat yukli. Mana mana shunaqa sostoyaniyada mashina. Kimin 2007 yil ekan mashina? Bu arendaga beryapti. 2007 yil ekan, probegi qanaqa ekan? 236 ming yurgan, kraskasi? Toza. Kraskasi toza. Narxi? 7600. Narxi 7600. Bozor narxi qildimi? Bozor. Hamma so'rashdi. Ha, so'rashdi. Hali realni narx bo'lmagan. Tushib berasiz, lekin telefon nomeringiz 520 83 93. 93li 520 30 83. 85. 520 30 85. Bo'ldi, aka. Ko'rdim, ko'rsa nariga tarafdan ko'rsatdim. Kengi epikamiz ayol kishi o'tiribdi ichida, rus millatidagi ayol kishi. Sotilmadimi desam, yo'q dedi. Hozir ukam gaplashyapti. Mashinani po ходу ko'rsatamiz. I so'raymiz narx-navolarni. 2011 yil 124 ming yurgan, bunaqiga bizani bu epikamizda full pozitsiya, это самый да последний позиция получается, кожаный салон, кондиционер, климат контроль, hamma narsasi bor, kruiz kontrollargacha ham bor buni. Xo'p, кожаный салон juda ham chiroyli holatda. 2011 yil 124 ming yurgan, probegi halol, kraskalari ham toza. Nomer mo shunda? Да. 593. 93-lik o'da? 529. 529, da? 529, 51, 55. 529, 51, 55. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Спасибо, всё хорошего. До свидания. Xo'p, keyingi mashinamiz Epica mexanika korobka luk. Saki diskalari ham bor ekan, shuning uchun rosa qiziqdim. 24 объёмли бу. Хоп, 2011 yil pozitsiyasi 2 120 ming yurgan. Tozda ekan, 99 li 902 95 44. Mashinani bitta ko'rsataman. Diskalarini qaranglar, buni Malibu'ning diskasi ko'rgan ekan. Mashinaning sostoyaniyasi ideal ekan. Tonirovka razrishenasi bo'lsa kerak, narxini bilmadik de shuni. Kojini salon faqat mexanika bo'ladi. Bormay aka. Salon. 7600 aka. 7600 so'rashyapti. Kelishtirib beradilar. Telefonlarni ko'rsatib o'tdim, yozib oldinglar ham. Mashina zo'r holatda. Bizga keyingisi. Keyingisi. Bu ham Epica, yili qanaqa ekan, so'radingizmi? Yo'q, so'ramadim. Xo'p. Mashina holati zo'r ekan. Polni panelovka chiqilgan. Oke, sizning kim mashina? Yili qanaqa? 2013 yil probegi 229 ming halol. Tozami oke, kraskasi? Toza. Eshin tegida petno ekan-da. Xo'p. Nechmi so'ras oke? 8 ming so'rayaptilar. Nomering 99 li 988 4-6 ekan-da. Mashinaning bitta ichini ko'rsam, en full pozitsiyasi, akvaprint qilingan mashina saloni polni. Oshcha narsasi yo'q. U navrotlar bor ekan, 7 di poliklari, chixol. Oke, gazi bormi yo'qmi? Gazi bor, to'g'rimi? 4-5 paketlarning gaz bor. Telefon o'qiringlar, gaplashib. Tonirovka razrishenasi? Sroki? Sroki bormi hali ancha? Qaroch kuzgacha vaqti bor ekan, bemalol yurlar ekan. Oke, rahmat, bozoringizni bersin. Bitta oldini ko'rsataman.
Hop, keyingi epikamiz 2011-yil 85 ming urgan krasskasi 100% tozdi, nomeri 33-010-3946. Birinchi pozitsiya bu. Hop, birinchi pozitsiya ahamiyat beramiz. Diskalari kichkina bo'ladi, 15 diskalarda bo'ladi, zavodsku. Krasskasi tozdi, rangi oq ekan. Oka, gazi bormi yo'qmi? Moshli benzinda moy rasxod bormi? Yo'q. Moy rasxod umuman yo'q. Zavodskoy deyotdi. Zial deyotdi. Salonni bitta ko'rsatib o'taman. Nima deysiz? Moy. Moy yemaydi, kechmaydi. Birinchi qo'l olingan mashinada. Birinchi qo'l. Moy rasxod yo'q demoqchilar-da. Men moy deb epkala, aka. Epkala moy deydi o'zi ko'pi. O'sha bunda bu moy yemaydiganini deyotdilar-da. Men hisobiga deyman. Xo'p, aka, narxi qanaqa edi buni? 8.5 ming so'rayotdilar, bozor qiyo narx bo'ldim. Nech pul qilishdi? 8200 qilishdi beradi. 8200 ga berilmayapti, 8200 dan tepasiga gaplashsa bo'ladi. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Nomerlarni yana bitta. 33000 3940. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Rahmat. Hop, keyingi epikamiz 2008-yil, 1-pozitsiya 97lik 544 20-55 7000 so'rayotdilar, kelishar ekanlar. Bitta ko'rsin. Stalnoy rang. Nechiga? Mashina zo'r. Moy rasxod qilmayaptimi o'ki? Moy yaxshi. Yemaydi. Gaz yo'q-a buni? Benzinni. O'ki, kraskasi qayerda bor? Top toza. Detalda ham hech qanday petnosi yo'q ekan. O'z ko'rinib turibdi unaqa. Qiynalib haydalmagan mashina, birinchi pozitsiya, salonni bitta ko'rsam, akvaprintlar qilingan ekan. Xo'p, shumkasi yo'q ekan. Poliki bor. Pulti bor. Orsha narsasi yo'q mashinani. Rullari bor ekan. Richaklari almashgan. Mashina holati yaxshi. O'ki, 7000 bozor qiyo narx bo'ldim. Kimga kirdi mashina? Sizga bozor narx qildimi? Bozor qildi. Nech pul qildi? 6.5. Nech pulga berasiz? 6.6 bo'lsa beramiz. 6.6. 500 ga talaysiz sizda? Kelishamiz. Kelishar ekanlar. Bozoringizni bersam, aka, rahmat. Charchamanglar. Telefonlarni yozib olasizlar, o'sha telefonlarda ko'rsatganim. Menga telefon qilsanglar bo'ladi. Aka, genga berasizmi buni, bermaysizmi? Genda ayirnizga berasizmi? Ha. Rahmat. Bo, rahmat, o'ke, charch. Bismillah. Keyingi pikamizni ko'ringlar, buni navrotlari bor ekan, spoilerlar taqilgan. Balonlari yaxshi holatda, spoilerlar taqilgan. O'ke, yillar qanaqa edi? 2010-yil, probegi 110 ming. Probegi 110 ming. Narxi 9300 so'rayotdilar, telefon nomeringiz. 101. Kodi qanaqa? 97lik 101 1920 bozor narxi qildimi? Sakkiz yarim atrofda qilishyapti, 8.5 atrofda sodalasa bo'ladi, o'ke. Xo'p, kraskasi toza. Petno bor, krilon. Xo'p, krilon tepasida petno bor ekan, bitta mashina ko'rsataman. Orqasida diod farali, bu fara qimmat turadi, navrot qilingan ekan o'zi. Qaranglar, spoilerlari bor ekan, juda cho'tki. Xo'p, eshikni ochib hozir ichini ko'rsataman. Mana bu krilosida petnosi bor ekan. Sal bilinmayapti shu yerda. Xo'p. Bu eng full pozitsiyasi, kojunli salon. Chixoli bor ekan, mejikari bor ekan, 725 magnetofon, start stop, navrotlari bor. Xo'p, tablo ham navrot qilingan ekan. Tablo qilingan. Anaqasi bormi o'ki? Gaz bormi yo'q? 4 yevro italyansi. 4 yevro italyanski abrudiyuna gaz bor ekan. Eng zo'r ekan-da o'sha 4 yevro italyanski. Plafonlari oq diod qo'yilgan, cho'tki. Qarochi olasizlar, haydaysizlar mashina. Sizning pamitlargacha, abagrevlargacha bor. O'ke, rahmat, bozoringizni bersin, charcha. Xo'p, keyingi epikamizni bitta ko'rasizlar, keyin yili probegi hamma narsasini aytaman. Bitta ko'ringlar oldin. Gitor 4-inchi pakalina gazi bor ekan. Ko'rib qoldim.
4-chi pakelini yozib borarkan. Telefon nomerlari 98305-93-88. Probey qarang aka, okey? Hop, bitta salonni ko'rsataman sizlarga. Kojinli salon full pozitsiyada bo'ladi. Hop, kaliti yo'q ekan, lichniy pransvasi ochmaymiz. Tak. 2010-yil 140 ming probek, 4-chi pakelini metan gazi bor. Narxi qanaqa o'ki? Narxi 8000. 8000 so'rayotdilar, kelishsa bo'ladi. Propan gazi bor. Ha, men metan deyotdim. 4-chi pakelini ekan, propanmi? Propan ham udara. Ha. O'ki. Telefon nomeringiz 98305-93-88 ekan. Xo'p, o'ki. Taqilgan qanaqa? Nimadir sababi kechagan bo'lsa, nimadir? Taqilgan qanaqa? O'ki, taqilgan. 8000 okey. 8000 atrofda gaplashsa. 8000 atrofda gaplashsa bo'ladi. Mashina toza okey. Mashina toza. Tozalik buni turib turar ekan, charchamay. Okey, rahmat. Biz davom ettiramiz. Xo'p, keyingi epikamiz 2011-yil, pozitsiyasi 2 kraskasi toza, 66 ming yurgan. Dubuy salon ekan, 4-chi pozitsiya full ekan, shumli zavodisi polni qilingan ekan. Nomerlar 98310-14-60. Sevatni tablolari qilingan ekan. Dubuy qilingan, bu akvaprint qilingan bo'ladi. Hozir degan odam ekan, kraskasi toza ekan, polirovkalarda chiqqan. Holatni qaranglar mashinani. Bu nima? Bu nima bo'lib qoldi? Qaranglar, bir xil turibdi ranglari ham. Sochni. Faqat bu mexanika. Kojini salon mexanika. 2-chi pozitsiyani fulli bu. Salonni bitta ko'rsataman. Mazza haydi degan mashinada baribircha. Zo'r mashina. Ideal mashina. Narx 8.5 ming telefon qilaverasizlar. Rahmat, biz ketdik keyin. Hop, keyingi mashinamizni epiki bu ham. Manchi oldidagida suvda bo'ldi. Oldidagida suvda bo'ldi. Bir xil ekan u ko'rsatish nomeri yo'q-ku, bari ko'rsatilmaydi. Mashina idealagan, lekin bor-ku. Salonni qaranglar. Bu ikkini full ekanda qaranglar, faqat bunda mexanika bo'ladi, akvaprint qilingan o'rtalari tavloni bitta yoqamiz. 172900 kilometr. Halol. Mashina ideal holatda. Karabl bo'lib yotibdi mashina. Mazza haydasa bo'ladi. Keyingi epikamizni qoralang. Full pozitsiyasi bu. Full kojini salon avtomat. Hamma navoroti bor. Magic Air pult kaliti ichida ekan. Eshikni ochamiz. Mashina ideal. Okey, epikani ham olamiz edi. 4-chi pozitsiya full ekanda bu. Ha? Full pozitsiya ekanda bu. Probegi 181 ming probeg. Yili qanaqa okey buni? 11. 2011 kalit qo'yib qo'yaring. Qulanib qolmaydimi? Xo'p, 2011 avtomat karoka kojini salon kubriklari bor. Luk hamma narsasi bor. Так, cruise control, rulda upravleni, klimat kontrol, hamma narsasi bor. Kraskasi tozami o'ki? Top tozi. O'zi bilinib turibdi. Narx qanaqa o'ki? 9000. Narx 9000. Bozor qanday narx bo'ldi? Yo'q, o'zi bugun chiqdi. Ha, bugun chiqdi bozor, hali bozor narx qilmadi. O'zi beginib turibdi-da bu bormi? Ma'lum orasiga oldiroq tiqib qo'yish kerak. Ya'ni o'ki narx telefon nomeringiz nechi? 97 400 429 0808. Bemalol telefon qilinglar. Bu okeyda Captiva'lar ya juda ko'p. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Rahmat. Bozoringizni ber. Tak, mana oq epika sotilibdi 7000 dollarga, 2010-yil ekan. 300 ming yurgan, kraska petnolari bor ekan. 7000 ga sotilgan. Zo'r. Narx tushib qoldi ancha. Mana epikani qaranglar, turishini. Nami changi nimalar deyapti, changi. Mashinani changi nimalar deyapti?
Maşinanın probegi nimalar deyapti? 4400, rangi oq, 2011, ikkinchi paysi, mexaniki, telefon nomerlari 98-308-0808. Maşina toza. Maşina qufla, kichkim 30 minglik, brat. Narx qanaqa ekan? 13,5 ming ekan narx. 13,5 ming. Onu çağırmayın sonra şu anda geliştirip kıberişerken maşinanın ideal. Yok. Maşinanın onu çağırmayın takalı yani diye şu anda geliştirip maşinanın ideal zaslayanı da. Tormi yürgen maşini. Tormi yürgen maşini. Hop, kengi ipikamızı 2010 yıl. Probegi? 120 2000 yürgen. Ne için sonra sokuyor? 9000 lira. 9000 sonra attırla telefon numarayız. 99-857-77-61. Maşinlerini bitti kursatı otama. Kraskası tozda mı? Kraskası tozdayken güzel. Ortuşça narsalar yok. Maşin akurat ne tuturken. Bölüm tuttu. Okey motor mu iyi miydi? Ha? Moy rasotu yok okey motordu. Gap söz yok. Şunkalar en boru gel mi diyeyim ben de? Yeşiller yakışı yapıldı. O izlik he maşini. Şu an şimdi bir kollu maşini de bölüm tuttu. Maşını ideal kalırdı. Okey, ne iş bulursa bir oranız maşına? Yaklaşamız, gelişemiz az gene. Gelişemiz az gene, gelişediğin cahayı bağır. Rahmet okey, bazarı izi verirse. Nakitki pikamızı bağır. 2013 yıl, full pozisi. 130 bin yürüyen, nakit kanakı? 9 bin buruş. Toz zaman maşını. Full pozisi de, lük. Kojini salon, avtomat karupki. Bitti taşkar kormuş, rengi ok. Avtomobilinizde kımmet baha kıyımlarını boya gelmeyen farzlarınızda karopsuz ve nazaretsiz kaldırmasızlık inginizde sorayım. Avtomobil harit kılıp olgeninizde elbette onun ilgisini şahsını tasdik olucu hüccetlerini ve avtomobilin ilgisini hüccetlerini korup alışınızı. Okey, telefon numarası ne çiğdi? 93'lü 536 96-99. Ne gel Joşu var? Şunkası var o gen maşinlerini, polni şunkası, bagajları aç. Yapıyor. Çöt ki okey. Zor. Devam ettiremiz. Hop, kengi epikamız 2009 yıl başlığı bu arendege de karele. 4000 dolar başlığı ayı 2'den 20 tur ay. 99-005-01-79 numaralar. Bitti maşinanı korsatıp otamın. Maşinanın sastanası cüde yakşı. Maşinanın sastanası cüde yakşı. Rengi ok. Salonu bitti görsün ha. Holatları. Holatları yaxshi maşinani. Probegini ko'rsatmoqchiydim. Kaltini okey o'zlarimni olib ketdilar. Okey, buni gazi bormi? Gazi bor. Gazi bor-a? 3-chi pakalar ham to'g'rimi? To'g'ri. 4-chi pakalarning gazi bor ekan. O'rtoqli. 3-4 ga pardalari bor. Natijani ko'tariladigan. Hop. Nakitkalari bor. Oshni egan o'ziniki, o'z haydagan arendaga beryaptilar. Qilmasa bo'ladi. Mashinaning holati yaxshi. Videoda qanaqa ko'rinmoqda bilmadimmi, yomon emas. Telefon qilib gaplashsa bo'ladi mashinani. Boshiga 4000 so'rayaptilar. Motor moy emas ekanmi? Yo'q. Qilingan motori? Arendaga ekan. 2-4 mana motor. Hamma narsasi bor. 9000 bo'ladi. Ha, endi shunaqalar aylanar ekan, yaxshi. Yomon emas. Mashinaning narxi. Yana bitta eslatib o'taman. Bu arendaga boshiga 4200 dan 24 oyga gaplashsa bo'ladi. Biz uje ko'chaga chiqdik. Ko'chaga chiqib, uje ko'chadagi bozorga aylanamiz. Epikalarni ko'rdik, Captiva'larni ko'rdik. Captiva'larni syomkasini qilib bo'ldi. Mana hozir Nodir aka bilan turibmiz.
o'zimizga o'zimizga baho berib xudoxolisi yana nima qanaqa mashinalar syomka qilaylik, o'sha narsalarni kommentariyalarda yozinglar. Biz hozir qo'ldan kelgancha bugun bugun ko'proq mashinani ko'p qilishimiz kerak. Kerak, masalan, bo'lmaydi. 10 ta video qilib ketamiz. Hop, biz yarmini qildik-da. Zaratgasiga qoldim, o'zimdan. Ayb menda har doimgidek, o'z kichkinalarda ayb bo'ladi, masalan, e'tibor bermanglar. Sizlar ham shunaqa balki o'zingizlarga kichkina ayb yo'q qo'yasizlar. Rahmat sizlarga. Videoni ko'rganingiz uchun, vaqtingizni ayamasdan shu narsani ko'rganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Esimizdan chiqarmaysiz, podpisatsiya qo'ng'irog'ini bosib qo'ysangiz, birinchi videolarimizni sizlarga boradi albatta. Bu yerda ham tepki turibdi-yu, egalari yo'q ekan faqat. O'zicha o'tib bugun bu bozorda epikali kam negadir. O'tgan bozorlarda ko'p ko'rgandim. Bu bozor aksiga olib kamera, lekin epikalarning videosi bu yoqqa ko'p bo'ladi, xudo xolisi. Chunki ikkitamizni harakat imkon qadar cheriz hafta o'tkazib yoki hech bo'lmasa o'zimiz bir oyda bir marta kamida epikalarga video qilib turamiz. Keyin Lacetti Cruz so'raganlar bor edi, uni ham hozir bozorda qaradim, Lacetti Cruz 2 dona ko'rdim bozor bo'yicha. Mash videoni ichiga qo'shib yubormoqchi edim, faqat Malibu qo'shilgani uchun uni ham qo'shsam g'alati ani epika deb nomlab turib boshqa mashinalarni aralashtirib yuraversam ham bo'lmaydi-da, o'shaning uchun olmadim. Lekin Lacetti'larni agar ko'proq ko'rib qolsam bitta video qilib yuborardim, Lacetti Cruz. Chunki uni ham shinavandalari borligini bilaman. Tashqarida epika yo'q-ku. Bo'lmasam hop, assalomu alaykum yana bir bor. Epkalar shu joyda tugatamiz. Shohruh va Bratchki ko'proq bugun video qildi. Shu e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Kanalga ega bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Qo'llab-quvvatlayotgan insonlarga kattakon rahmat. Shu yer nima deyman? Chap tomonda joylashgan. E'tiboringiz uchun rahmat.